Buyog'ini yig'ishtirib turishini qarang. Tozasi, o'rtoqlar. Qo'lda o'ynamayman deyapti-da. 4,5 kilo, lekin hali boqilmagan. Hali bu yeta oladi, xudo xohlasa 6 kilodan o'tib ketadi bu. Bo'yni qarang, 7 kilolik xo'roz deysizlar, turishini ko'rib. Lekin ozg'in. Endi bizni qo'lga o'tib yaxshi bo'lyapti o'zgarish. Mana turishlarini qarang. Joning sog' bo'lsin. Bu yoqda qarang tangalarini. O'ta мощный. Tomoshaga, o'rtoqlar. Bundan zot olinadi. Tuxumlari chiqish boshlasa, aytib qo'yaman, xudo xohlasa. Shu videoni xo'roz ishqibozlarga yuborib qo'yasizlar, videoga bitta layk bosib qo'yasizlar. Videoni kami ko'stiga uzr. Shunchaki tomosha uchun qo'yapmiz. Ko'ngilni keng qilib layk bosib, chiroyli ikki og'iz shirin gap yozib qo'ysangiz, xursand bo'lamiz. Ay, joning sog'. Voy, joning sog'. Voy, uchaman deyapti. Voy, joning sog'. Tozasi, xudo xohlasa 5 kilo. 6 kilo ham bo'ladi. 28 aprelda chiqqan shu jo'jamiz, bola jo'jamiz. Mana. Pixini ko'ring. Hali pix surgani yo'q. Joning sog'. Bola olindi, bola olinyapti. Hali ham tuxumlari qilib berilyapti. Sotasizmi xo'rozni? Ko'pchilik so'ravergan ekan, sotamiz. Narxi 700 dollar. Kimnidir 10 ming dollarga ham xo'roz olishga imkoniyati bor. Kimdir 500 mingga oladi. Hamma sharoitiga qarab. Buni aynan sizga oling deb reklama qilayotganim yo'q. Ha, mabodo bunga sharoiti yetmasa, kommentariyada bema'nilik qilish keragi yo'q. Tomosha, sotilmaydi. Ko'ngil ko'targanga 700 dollar, o'zi tomoshaga ishqibozi bor. Buni boqaman, o'zimdan zot olaman, o'ynayman degan o'zini oladigan sharoiti bor. Ko'ngil ko'targan inson bor. To'g'ri tushunasizlar. O'sha akalar bilan aloqaga chiqsa, biz bilan bola olib oldik. Ha, xudo xohlasa buni ukasi ham baham tanasini ko'rsataman. Imkon qadar ishqibozlarga yuborasizlar, tozasi mana bu. So'z yo'q. Ikkinchisi bu ham 28 aprel, hozirgi qorani. Ukasi ham tanasi. Joning sog' bo'l. Mana piqi. Piq chiqishga успеть ham qilgan. Kichkina piqi bor. 4 kilo 800, salkam 5 kilo mana. Joning sog' bo'l. Mana xo'roz. Mana xo'roz. Narsalardan, o'rtoqlar. 4,5 kilo, fevralda oxiri, martni boshi. O'ynaydigan xo'roz bu. Buni bekorchi Telegram kanallarda bor, bekorchilar. Мощный, xudo xohlasa. Mana bu. Joning sog' bo'l. Nokautchi. Yaxshi xo'roz. Yuzini chaqa qilmaydi. 3-4 marta bekorchi qildim. 10 minut, 20 minutlardan qolgan xo'rozlar basharasi tugadi, bu tugamadi. Urdirmaydi, kallani ishlatmaydi. Bo'yin bermaydi, kallani bermaydi.